Xonimlar va janoblar, efirda Malikadagi Brad va bugun biz olchovizga alohida etdik. Qimmat telefon bo'lmasin. Chunki hamyonbop telefonlar ko'proq sotiladi. Shunaqasidan berginki, biz kam pulga 13 megapiksel orqa kamera, 8 megapikselli frontalka va bundan tashqari ekrani ham katta bo'lsin. Biz bir mazza qilib ushagandek bo'laylik deb, ya'ni aytmaganiga sinmaydigan bir metallistik korpusda bo'lsin dedik. Mana bizaga olchoviz nima beribdi. Xo'p. MDC Prime Light ko'rinsin, bu reklama emas, prosta ko'rinib tursin. Bugun biz nimaga bu telefonni ko'rsatamiz? MDC Prime Light shunaqa telefonki, 5.2 IPS matritsali HD razrešeniyali ekrani bor. Undan tashqari 13 megapiksellik kamera va flagmanni eslatib turish uchun ikkinchi kamerasi ham bor, lekin u 0.3 megapiksel avtofokus deb yozib qo'yibdi. Keyin frontalni kamerasi bor 8 megapiksellik, ya'ni hozir ochib ko'ramiz, qatida joylashgan va qanaqa olishini. Quad core, ya'ni 4 protsessori eshida ishlab beradi. 2 GB'li operativ xotira va 16 GB'li har doimgi постоянный xotira deydi, lekin buni sistemani o'rnatilgandan keyin aytsak, 12.5 GB'cha sizning imkoniyatingizda bo'ladi. Prilojeniya yozishga, shular kino, hamma narsani yozishga. Lekin qo'shimcha xotira qo'ysa bo'lar ekan, 128 GB'li, ya'ni microSD qo'yib olib, bemalol o'sha yerda hamma narsani yig'sa bo'ladi. 4G ni poddержка qiladi. Buni narxini hozir keyinroq aytaman, qiziqarli bo'lib qolishi uchun. Bluetooth, GPS u hamma narsada bor. Arzon texnika hozir tiqib tashlayverishadi. FM radio, G sensor, fingerprint bor ekan, ya'ni barmoqni sensori bor ekan. Bu ham yoqimli 2700 mAh, dual SIM, ya'ni ikkita SIM karta. Umuman MDC ni flagman desa bo'ladi, faqat hamyonbop. Android 7. 160 gram ochamiz. Hop. Va mana ochishlar bilan kuttirib o'tirmasdan kitob manimcha tegida. Telefon o'zi. Smartfon mana og'ir. Bemalol bu kimni boshiga otsangiz sinadi. Va metallik korpus. Ikkita prem Samsung S9 Plus dan keyin uni kichkinasini qo'limga olgandek bo'lmoqman, lekin bu og'irroq. G'ish. Kamera. Kamerada yozib ham qo'ygan. Kamera pastda. Xohlab-xohlamay barmog'ingiz bilan yopib qo'yishingiz mumkin kamerani. Lekin menimcha bular boshqalarga o'xshab qolmasligi uchun kamerani pastga joylashtiramiz deyshgan. Shu bir-ikkita odamning fikri bilan kamera pastga joylashib qolgan. Men bu knopkani o'qidim. Bu knopka emas ekan vobshe-to, ya'ni fingerprint qo'lli sensori o'sha barmoq izini olib, shu bo'yicha xavfsizlikni ta'minlab beradi. Tushunmagan odamlar umrida birinchi marta smartfon ishlatayotganlar uchun ovozni past qilish, baland qilish bu yoqda. I plus power key deb yozib qo'yibdi, ya'ni o'chirib yoqish shetdan bo'ladi. Hozir yana nimani aytish mumkin? Mini jack bor. Ular hali oldinga o'tib ketishmadi. Type C ni kutish xato bundan. Lekin mana bu yoqda ko'rsatib qo'ygan Apple'ga o'xshab ketadi. Nimaga o'g'irlamasa kerak, agar chiroyli narsa bo'lsa. Bittasi dinamik, bittasi mikrofon. Ya'ni hech qanaqa yangi narsa yo'q bu yerda. Umuman hozir narxini shoshilmay turasizlar. Bunaqa narxga yetyapman. Alohida bir innovatsiya kutish qiyin. Yoqib ko'ramiz. Xo'p. Yoqdik. Parol ham bor ekan. Hozir parol qanaqa telefonchi yetyaptilar. Bu uchun alohida barmoq kerak ekan. Mana telefonchini eksklyuziv tarzda bizani videoda ko'rsatamiz. Sababi bu hozir ko'rasiz. Sababi bu video ikkinchi olinadigan video, ya'ni birinchi videomizda telefonchi ko'proq ma'lumot beradilar. Mendan yaxshiroq tushunganlar uchun. Mana ekran, vroje bi yarki. Hozir tekshirib ko'ramiz. Bu hali o'rtasi ekan. Eng to'liq yarkisiga qo'ysak, telefon ko'zni oladi. Xo'p, kamera. O'zingiz ishlatib ko'rib ko'rganingiz yaxshiroq, balkim, lekin aytishim mumkin, panorama oladi, video oladi, beauty rejim bor, ya'ni kimda agar yuzi bilan muammolarsa bo'lsa, chiroyli qilib beradi telefon. Blur bor. Ugh, prem ikkita kameraning foydasi menimcha shunda bo'lsa-ki, ya'ni undoq ushlab tursangiz, o'zingizga kerakli narsani chiroyli qilib beradi, qolgan joyi razmetli fun qilib beradi. Night rejim bor, ya'ni kechki payt syomka qilib ko'rish kerak, hatto S9 Plus effektini kutmagan bo'lardim. Va Pro rejim bu kamdan-kam professional fotograf yoki operatorlar aynan Pro rejimdan foydalanadi deb o'ylayman.
bu telefonni sotib olib albatta. Lekin pro rejim bor, ishlatib ko'rsa bo'ladi, HDR bor. Nimalar bor bu yerda? Xo'p, ISO bor, ekspozitsiya, diafragma, man yetarli funksiyalar bor. Xo'p, telefonni o'ziga keladigan bo'lsak, hamma prilojeniyalar bor. Instagram, Facebook, Twitter, Telegram, hamma WhatsApp hammasi o'rnatsa bo'ladi, bu bilan muammo yo'q. Va bu kamerani oldi kamerani tekshirib ko'ramiz. Hozir qani got it. O. Har doim o'rganib qolganmiz tepaga qarashga, endi bu safar pastga qaraymiz. Bu qanaqadir ma'noda noqulay, lekin bilasizlar, o'zbeklar hammasiga yo'l topadi. Demak, o. O'zi normal. Faqat shunda ham bir burchakka qarash kerak. Beauty rejimda ko'zlarim katta-katta qilib bir chiroyli bolani ko'rsatdi, lekin aslida bu montajdan, o'zining ichki montajdan o'tgan rasm. Smartfonni yana nimasini etish mumkin? To'g'ri bu bunaqa qotmaydi. Men hozir yopib qo'ydim. Sizga ko'rsatmagan joyimizda telefonchi kelib telefonni ochib beradi hozir. Xo'p, hozir nastroykaga kirib uni ma'lumotlarini yana bir marta o'qib ko'ramiz, ya'ni korobkada yozilgani bilan bir xilmi. Telefon haqida Prime Light, ya'ni light versiya bo'lgandan keyin uni kuchliroq versiyasi ham bor. Oxirgi marta xavfsizlik tizimi 5-oktyabr 2017-yilda yangilangan. Prashivka, umuman ichida yana oblochka ham bor, ya'ni Androiddan tashqari ikkinchi versiyadagi MDC operatsion tizimi ham turibdi. Boshqa narsalar. Pamet, mana hozir men sizlarga aytganim 2 GB operativ xotira, undan bir ikkisi toza, ya'ni bo'sh. 4G ni tekshirib ko'rish kerak, ya'ni bemalol menimcha internetda yaxshi ishlaydi. Play Market hamma narsasi bor, antennalar вроде бы yaxshi. Фонарик, передача данных, автоповорот. Ya'ni hozirgi kunda smartfondan talab qilinadigan hamma narsa texnologiyalar ichida bor. Narxi. Men ko'p joylarni qidirib, aynan mana shu smartfonni hamkorimiz arzon beryaptimikan yoki boshqalar ham yaxshi narx qilib berarmikan deb o'yladim, lekin oxir-oqibat bu smartfonni olchuvizda 872 mingga olish mumkinligini bildim. Ya'ni aytmaganiga birdaniga emas 40% ni to'lab qo'yib, sekin-sekin 6% dan to'lab ham sotib olsa bo'lar ekan. Endi ichida nima bor yana? Telefonni ko'rdik endi mana machalka ushlab turish uchun. Xo'p, ochamiz, ko'rsatamiz mana. Kim achki sotib olgan bo'lsa, optikada bo'ladigan mana artadigan narsa, ya'ni ekranni shu bilan artgan yaxshiroq. Nimaga artish kerak? Sababi bor, chunki xo'p, kitoblardan tashqari kitob va garantiya bitta, ya'ni 1 yilga kafolati bor aytgancha, ya'ni siz ham 872 mingga smartfon sotib olasiz, ham uni 1 yillik kafolati bor. Menga yoqadi shunaqa narsalar. Keyin chiholi bor. Mana sizga Samsung S9 Plus da chihol chiqmaydi. Так что o'ylab ko'ringlar. Mana zashitnik nimasi, plyonkasi, plyonkani qo'yib qo'ysangiz, har holda ekranning sinishini oldini olgan bo'lasiz va chiqu prozrachni. Buni hech qachon jalka bilishmagan bunaqa kompaniyalar. Va qo'shib berishgan. Plus naushnik. Men o'zim Xiaomi smartfonni ishlataman va undan naushnik chiqmaganiga xafa bo'ldim. Mana MDC qo'shib olibdi. Qacha baribir qo'shimcha olasiz agar musiqani yaxshi eshitmoqchi bo'lsangiz muzikani. Ну, наушник chiqqan o'zi bir yoqimli yangilik. Наушник, undan tashqari zaryadchik mana. Zaryadchik ham xo'p, ochib ko'ramiz. Normal, adashtirib qo'ymaysiz. MDC deb yozib qo'ygan, ayamagan pechatdan. И shnur ham yaxshigina qalin. Bunga ham MDC deb yozib qo'ygan. Bu ham yaxshi, yana yetmaganiga ular o'zini skripkasini, o'zini o'sha sim karta slotini ochadiganini alohida bir ajralib turadigan qilishgan, ya'ni MDC kompaniyasini shunaqa qilib tushunish mumkinki, ular oldi kamerani tegiga qo'yib, umuman boshqacha formada chiqarib, bozordan ajralib turish niyati bo'lgan va bundan tashqari yoqimli narxi bilan bozordan aniq ajralib turadi va
bunaqa funksional bilan qimmat smartfonga pul yetmagan odam bittada buni olib, bemalol shu funksionaldan foydalanishi mumkin. Shuning uchun men shaxsan maslahat beraman, agar siz talaba yoki bir budjeti cheklangan odam bo'ladigan bo'lsangiz, o'zingizni tiyib o'tirishingiz shart emas. U smartfon bunaqa kamera, bunaqa narsa bilan qimmat bo'lsa kerak deb, yo'q, unchalik qimmat emas, 100 dollardan sal qimmatroq va 2-3 oyda agar sal pul yig'sangiz, mana shu smartfonni olishingiz mumkin. Tavsiya qilaman. Malikadagi bratda smartfon aytgandek qarashib yotibdi. Sizlar faqat qaysi smartfonni ko'rish xohlashingizni aytsanglar, biz shunga qarab boshqa smartfonlarni ham obzor qilamiz. Bundan tashqari telefonchini ko'ringlar, aynan shu smartfonni mendan ko'ra ko'proq ma'lumotlar aynan narigi videoda. Men bo'lsa gapirishni va smartfonlarni oddiy odamlarga tushuntirib berishni yaxshi ko'raman. Shu sababli keyingi videolarimiz ham bo'ladi. Malikadagi bratni har doim tomosha qilib boringlar va smartfonlar to'g'risida haqiqiy xalqchil ma'lumotlarni olinglar. Ko'rishguncha.